O'zbekistondagi ilk xususiy grant UJOLS grantda ishtirok eting. UJOLS grant qanday loyiha? U kimlarga beriladi? UJOLS grant O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 29-apreldagi O'zbekiston Respublikasida yuridik ta'lim va fanni tubdan takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida UJOLS, Uzbek Journal of Legal Studies hamda Toshkent davlat yuridik universitetining xususiy huquq fakulteti hamkorligida yaratilgan ilk xususiy grantdir. Toshkent davlat yuridik universitetida yuqori malakali, ijodiy fikrlaydigan kadrlarni tayyorlash iqtidorli talabalarni munosib rag'batlantirishga qaratilgan mazkur grant O'zbekistondagi sud huquq islohotlar haqida ingliz tilidagi blogpostlar orqali dunyoga ma'lumot berishni maqsad qilgan. Grantni yutish uchun universitet talabalari 3w.uzbekistanlawblog.com saytida o'z blogpostlarini e'lon qilish kerak. G'olib va sovrindorlar qanday taqdirlanadi? Ushbu saytda mamlakatimizdagi sud huquq islohotlari haqida eng ko'p blogpost e'lon qilgan talabalar grant g'olibi va sovrindori bo'ladi hamda ular quyidagicha mukofotlanadi. 1-o'rin uchun yillik o'quv shartnoma summasi, stipendiyasiz bazaviy kontrakt summasi to'lab beriladi yoki shu miqdordagi pul mukofoti bilan taqdirlanadi. 2-o'rin uchun yarim yillik o'quv shartnoma summasi to'lab beriladi. 3-o'rin yillik o'quv shartnomasi summasining 1/3 qismi to'lab beriladi. 4-chi va 5-chi o'rin sohiblari maxsus sohalar bilan taqdirlanadi. To'lov kontrakt summasi miqdori deganda aynan grant o'tkazilgan yilda belgilangan stipendiyasiz kontrakt miqdori tushuniladi. Uzbekistan Law blogida blogpostlarni e'lon qilish tartibi qanday? O'zbekiston Law blogi O'zbekistonda ingliz tilida ilk bor tashkil etilgan onlayn va mustaqil huquq blogi hisoblanadi. Sayt uchun blogpostlarni yuborish hamda tanlab olingan materiallarni e'lon qilish 2 bosqichda amalga oshiriladi. 1-chi bosqichda talabalar tomonidan tayyorlangan blogpostlar universitetdagi ekspertlar jamoasi tomonidan ko'rib chiqilib, Yaponiyadagi ekspertlar kengashiga yuboriladi. 2-chi bosqichda maqolalar Yaponiyadagi ekspertlar tomonidan ko'rib chiqilib, e'lon qilish uchun tavsiya etiladi. 2 bosqichli ekspertizadan muvaffaqiyatli o'tgan blogpostlar 3w.uzbekistanlawblog.com saytida e'lon qilinadi. UJOLS grantni tashkil etish hamda Uzbekistan Law blogi faoliyatini jahon standartlari darajasida yuritish jarayoniga TDU professor o'qituvchilari, xususiy yuridik firmalarning advokatlari, Yaponiyaning Nagoya iqtisodiyot universiteti, Kinjo Gakuin universiteti, Osaka universiteti, Nagoya universiteti kabi nufuzli oliy ta'lim muassasalarining vatandosh professorlari va doktorantlari jalb etiladi. Ilk marotaba o'tkazilgan tanlovda kimlar g'olib va sovrindor bo'ldi? 2021 yilda o'tkazilgan UJOLS grant yakunida O'zbekistanlawblog.com saytida 8-ta blogpost e'lon qilgan Shahrizoda Mamasoliyeva 1-o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-o'rin 7-ta blogpost muallifi Mironshoh Murodullayevga, 3-o'rin 6-ta blogpost bilan Laylo Qarshiboyevaga nasib etdi. Shuningdek, saytda 3-tadan blogpost e'lon qilgan Jamshid Turdibekov, Xushnazar Jo'rayev, Nilufarxon Mahmudova 4-o'ringa, 2-tadan blogpost e'lon qilgan Shahriyor Tojiboyev va Madina Abdullayeva 5-o'ringa sazovor bo'ldi.